Mana 50 ming so'm shogirdga zo'r imkoniyat. Bobur Mirzo, qarang. Mana shu plistni qotirib qo'yganman, pastlarni tayyor. Bosaman, 1 minut ichida shundoq qo'yib yuboradigan bo'lsangiz, mana shu 50 ming so'm sizga hadya. Qani, 1 2 3. Vaqt ketyapti. Bir minut ichida mana zo'r imkoniyat. Cho'tga chiqib tushish kerak, legirovkalarni qilib olgan bo'lishingiz kerak. 32 sekund. Vaqtingizni yarmini ishlatib qo'ydingiz уже. Qanchani olib bering, qaychani tayinlab bering. Ha, ozgina qoldi. 10 sekund, 10 sekund. Bobur Mirzo, 10 sekund. 3 sekund, 2 sekund. Yo'q, svet qilmadingiz. Hayda, svet qilmadingiz. Tushuringchi, qanaqa bo'ldi ekan? Tushuringchi.